Salom do'stlar, sizlar bilan mana shu kanalni nihoyat ko'rib turganimdan xursandman. Sizlar bilan bu videoda man artefakt o'yini qildim. Ko'rsanglar, fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar, bu artefakt o'yiniga o'xshagan. Xohlasanglar solishtirib ko'ringlar. Iltimos, fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Do'stlar, iltimos. Hop, mana ichi. Artefakt, voy, pechka bilan verstak esimdan chiqdi. Mana tomi ham o'sha. Mani qishloq emas bu. Bosh qishloq. Kelib qurdim. Endi nima qilibdi bosh qishloq? Do'stlar, fikringlarni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar, chunki agar artefakt videosi ko'p like yozsa, menga o'z fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Keyingi videoda kimni uyini quray, sizlarga qiziq bo'ladi. Lekin sizlarga bitta chiroyli kontent o'ylab qo'yganman. Agar ko'p like yig'sanglar, mana shu videoga 15 ta like yig'sanglar, man qilaman. Iltimos, faqat like bosinglar, obuna bo'linglar. Iltimos, faqat fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Man kutaman. O'tgan safar kommentariyalar bo'lmadi. Hozir o'tgan safar kommentariya yo'q. Lekin o'xshagan-ku, to'g'rimi? İyi tushib. Do'stlar, sizlarga bitta loyiha, qaranglar. Agar oddiy Minecraftda sizlar golem qurishni bilmaysizlarmi? Mana bunaqa temir blok olasizlar. Keyin mana bu ko'tib mana oshqovoq olasizlar. Va oson golem qurish, mana qaranglar. Temir bitta, ikkita, uchta, to'g'rimi? Mana bu yerda bittadan qo'yasiz. Oshqovoq eng tepasiga qo'yasiz, bu golem. Sizlar ko'rdinglar? Oson. Va albatta like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Chunki 50 taga tezda yetishim kerak. Va qishloqni obzor qilib bersam. Lekin bu qishloqqa hali kirganim yo'q. Realniy tomman. Xo'sh, endi bir boshdan sizlar bilan tekshirib chiqamiz. Wow, zo'r bo'lsa kerak. Hop, mana. Oldin mana shunaqa uyda yashaganman. Wow, do'stlar. Emas. O, massa. Uchirsa ham bo'ladi. Agar do'stlar, mana shu uydan non topsam, sizlar like bosinglar. Non topdim, like bosinglar. Lekin like bosing, hech ketdim. Iltimos, like bosinglar. Har videoda aytaman, like bosinglar, like bosinglar. Man sizlarga shunaqa kontent chiqaraman, sizlar likelarni bosaveringlar. Yo'q, tamam. Uy obzor qilishni davom ettiramiz. Lekin o'xshagan. O'z fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar va sizlarga xayr.